Salom aziz o'quvchilar, Scratchda dasturlashni davom ettiramiz. Ushbu darsda natijani taxmin qilish ko'nikmasini o'zlashtiramiz. Kelinglar, darsni boshlashdan avval kalit so'zni bilib olamiz. Sinov tarzida ishlatish. Bu kodni kompyuterdan foydalanmay mustaqil ishga tushirish. Har bir satr o'qib chiqiladi va yozilgan jarayonlar bajariladi. Shu orqali dasturning ishlashi yoki ishlamasligi tekshiriladi. 12. amaliy ko'nikma. Natijani taxmin qilish. Dastur yoki uning bir qismini tuzayotganda ishlash ishlamasligini bilish uchun uni sinov tarzida ishlatib ko'rish kerak. Sinov tarzida ishlatish dasturning qanday ishlashini ta'min qilish jarayonidir. Sinov ko'zlangan natija bermasa, katta ehtimol bilan dastur ishlamasligi ma'lum bo'ladi. Dasturni sinov tarzida ishlatish uchun o'quvchi o'zini kompyuter deb tasavvur qiladi va jarayonlarni xayolan bajarib ko'radi. Endi esa Scratch dasturiga kiramiz va bizga bu yerda ikkita sprite kerak bo'ladi. Birinchisi mushuk spriti va ikkinchisi ushbu pufak spriti. Mushukni biroz orqaga qo'yib olamiz va pufakni ham taxminan shu yerga qo'yib olamiz. Endi esa mushuk spriteni tanlaymiz va events menyusidan ushbu blokni shu yerga tormatda joylashtiramiz. Birinchisida right arrow'ni tanlaymiz, ikkinchisida left arrow, uchinchisida up arrow va to'rtinchisida down arrow. Ushbu right arrow bu o'ngga strelka degani, left arrow chapga, up arrow tepaga va down arrow pastga qaragan strelka. Keyin looks menyusidan ushbu next costume blokini olib, ushbu bloklar tagiga qo'yib chiqamiz. Keyin esa motion menyusidan ushbu point in direction blokini ham olib, ushbu bloklar tagiga joylashtirib chiqamiz. Va ushbu blok 90 daraja turgan bo'lsa, o'ngga qarab spriteni o'ngga qarab turganini anglatadi. Agarda -90 bo'lsa, orqaga, ya'ni chapga qaraganini anglatadi. 0 bo'lsa, tepaga va 180 daraja bo'lsa, pastga qarab turganini anglatadi. Keyin esa ushbu move steps bloklarini ham qo'shib chiqamiz. Endi esa biroz pastroqdan events menyusidan when green flag clicked blokini olib joylashtiramiz. Keyin esa motion menyusidan ushbu blokni va bu yerga -100 va -31 deb yozamiz. Keyin esa variables menyusidan make a variableni bosib, bu yerda ochkolar deb yozamiz. Keyin esa ushbu set blokini olib, bu yerda ochkolarni tanlaymiz. Keyin esa lux menyusidan switch kostyumni tanlab, shu yerga joylashtiramiz. Va bu yerda birinchi kostyumni tanlaymiz. Keyin motion menyusidan point in direction blokini olib joylashtiramiz. Va so'ng esa events menyusidan ushbu when green flag clicked blokini olib joylashtiramiz. So'ng control menyusidan forever loopini va if then blokini ham olib joylashtiramiz. Keyin esa change blokini olib shu yerga joylashtirib ochkolarni tanlaymiz. So'ng events menyusidan ushbu broadcast blokini tanlab, new message qilib bu yerda touching deb yozamiz. Ya'ni bu tegishni anglatadi. Keyin esa sensing menyusidan ushbu touching blokini olib, bu yerda balloon 1ni tanlaymiz. Ya'ni bu pufak. Bloklarni xuddi shunday ko'rinishda siz ham qo'yib chiqishingiz kerak. Endi esa sizlarga savol. Yuqoriga yo'nalgan strelka bosilsa nima bo'ladi? Strelka bosilganda ishga tushuvchi kodni toping. O'zingizni kompyuter sifatida tasavvur qilib, kodning har bir satrini o'qib chiqing. Qanday voqealar sodir bo'ladi?
Mushuk navbatdagi kostyumni kiyadi. U yuqoriga qaraydi va 10 qadam oldinga harakatlanadi. Demak, o'ylab ko'rgan bo'lsangiz, endi javobini birma-bir birgalikda ko'rib chiqamiz. Mushuk navbatdagi kostyumni kiyadi. U yuqoriga qaraydi, ya'ni 0 yo'nalishda va 10 qadam oldinga harakatlanadi. Endi esa sizlar uchun ikkinchi savol. O'yin boshlanganida yoki yashil bayroq ustiga bosilganda qaysi harakatlar bajariladi? Yuqoriga strelka bosilganda ishga tushuvchi kodni toping. Endi esa javob. Bu yerda ikkita protsedura ishga tushadi. Birinchi protsedura. Mushuk -100 va -31 koordinatalarga harakatlanadi. Keyin esa kostyum birga o'zgaradi. O'ngga qaraydi, ya'ni 90 daraja. Ochkolar o'zgaruvchisining qiymati 0 ga o'zgaradi. So'ng ikkinchi protsedura. Mushukning balon 1 sprayti bilan to'qnashuvi muntazam tekshirib turiladi. Agar mushuk pufakka tegsa, ochkolar o'zgaruvchisining qiymati 1 ga oshadi va touching xabari translyatsiya qilinadi. Balon 1 sprayti uchun kod. Mushuk pufak bilan to'qnashganida nima bo'lishini taxmin qiling. Pufak o'ngga 90 daraja buriladi va oldinga 100 qadam harakatlanadi. Quyidagi vazifalar uchun keyingi dasturdan foydalaniladi. Endi esa to'ta ovi o'yini. To'ta ovi nomli Scratch dasturida 9ta sprite mavjud. Bitta to'ta va 8ta yulduz. Foydalanuvchi to'tini ekran bo'ylab harakatlantirishi va yulduzlarni terishi kerak. Yulduzlar to'tiga ochko beradi. Foydalanuvchi o'yin ko'rsatkichi 50 ochkodan oshganida g'alabaga erishadi. To'ti to'qnashgan yulduz ma'lum muddatdan keyin ekranda g'oyib bo'ladi. Endi esa Scratch dasturiga kiramiz va to'ti va yulduzlar spraytlarini qo'shib olamiz. Ushbu spraytni o'chirib tashlab, yangi spraytni qo'shib olamiz. Bu yerda ushbu to'ta spraytini tanlaymiz va hajmini 50 qilib olamiz. Keyin esa ushbu yulduz spraytini tanlab, shu spraytni yana 7 marta shunday qilib duplicate qilib olamiz. Va shunday ekranda ko'rganingizdek, siz ham joylashtirib chiqing. Endi esa to'ti qo'sh spraytini tanlaymiz va ushbu sprayt uchun bloklarni qo'yib chiqamiz. Demak, birinchi bo'lib events menyusidan ushbu blokni olib, formatda joylashtirib olamiz. Va bu yerdan right arrow, left arrow, up va down arrowlarni tanlab olamiz. Keyin esa motion menyusidan ushbu point in direction blokini olib ham joylashtirib chiqamiz. Left arrowda -90, up arrowda 0 va down arrowda 180. Keyin esa albatta ushbu move bloklarni joylashtiramiz va lux menyusidan next kostyumni ham joylashtirib chiqsak bo'ladi. Keyin esa events menyusidan when this sprite clicked blokini tanlaymiz va lux menyusidan next kostyumni olib joylashtiramiz. Keyin yana events menyusidan when green flag clicked blokini olib joylashtiramiz va lux menyusidan ushbu switch costume to blokini ham olib joylashtiramiz. Keyin motion menyusidan ushbu go to blokini olib va pointing direction blokini ham joylashtiramiz. Bu yerga -171 va 120 deb yozamiz.
Sonra yine events menüsüden şu blokunu alıp joylaştıramız. Keyin set menüsüden make a variable kılıp yıldızlar deyip yazalım. Ve bu set blokunu alıp joylaştırıp bu yerde yıldızlarını tanlayınız. Sonra control menüsüden forever loop'unu alıp ve if then blokunu hem share'e joylaştıralım. Keyin ise sensing menüsüden bu touching blokunu alıp joylaştıramız. Sonra broadcast blokunu joylaştırıp bu yerde yıldızını ur deyip yazıp alalımız. Sonra ahırgesi yine when green flag clicked blokunu alıp joylaştıramız. Bu bloklarını şundan koyup alıp bu yerde operatörsde bu blokunu tanlayınız. Ve keyin variables'ını basıp yıldızlarını şu boş joyga joylaştıramız. Keyin looks menüsüden save for 2 seconds blokunu alıp yuttum deyip yazamız. Ve events menüsüden broadcast'ını alıp new message kılıp alıp deyip yazıp alamız. Sizlarda ham xuddi shunday ko'rinishga ega bo'lish kerak. Va albatta, bu yerda touching color'ni bosib, ushbu joyga bosamiz va yulduzni sariq tarafiga olib borib, sichqonchani chap tarafini bosamiz. Va bizda xuddi shunday sariq rang bo'lishi kerak. Endi esa yulduzlar uchun birma-bir kodni yozib chiqamiz. Birinchi yulduzni tanlab, bu yerda when I receive blokini tanlaymiz va bu yerda yulduzni urni bosamiz. Keyin esa ushbu change blokini tanlab, yulduzlarni tanlaymiz. Keyin esa looks menüsidan show va hide bloklarni olamiz. Va control menüsidan ushbu weight blokini olib, to'rt deb yozamiz. Keyin esa events menüsidan ushbu blokni olib, show'ni duplicate qilamiz va xuddi shunday joylashtiramiz. Keyin esa when I receive g'alaba bu yerdan hide'ni olib joylashtiramiz. Endi esa qolgan yulduzlar uchun ham xuddi shunday qilib bloklarni qo'yib chiqishimiz kerak. Biz yana har bitta yulduz uchun yangitdan bloklarni qo'ymaymiz, balki juda ham oson yo'lini tanlab shunday qilib ikkinchi va boshqa yulduzlar ustiga birma-bir qo'yib chiqamiz. E'tibor bering, olib qo'yib yuborganimizda bizda yashil rang chiqmoqda. Bu degani ushbu bloklar ketma-ketligi, ushbu protsedura boshqa sprite'ga o'tdi degani. Demak, endi ko'rayotganingizdek qo'yib olamiz va bu yerga to'rni o'rniga ikki xil olamiz. Uchinchi yulduzda 10 ni yozamiz. To'rtinchi yulduzda 1.
Beşinci yıldızda 2. Altıncı yıldızda 3. Yedinci yıldızda 1. Ve sekizinci yıldızda ise 12 ile yazarız. Endi esa sizlar uchun mustaqil ravishda bajariladigan mashg'ulotlar. 12-chi amaliy ko'nikmaning 1-chi mashg'uloti. Pastga strelka tugmasi bosilganda nima bo'lishini taxmin qiling. 12-chi amaliy ko'nikmaning 2-chi mashg'uloti. Foydalanuvchi to'rtta spraytini tanlaganda nima bo'lishini taxmin qiling. 12-chi amaliy ko'nikmaning 3-chi mashg'uloti. To'rtta 6 yulduzga tekkanida nima bo'lishini taxmin qiling. 10-chi amaliy ko'nikmaning 4-chi mashg'uloti. Yashil bayroq bosilganda nima bo'lishini taxmin qiling. 12-chi amaliy ko'nikmaning 5-chi mashg'uloti. Yulduzlar o'zgaruvchisining qiymati 51 ga yetganida nima bo'lishini taxmin qiling. Ushbu darsda natijani taxmin qilish ko'nikmasini o'zlashtirdik. Keyingi darsda dasturni sinovdan o'tkazish va debaglash nima ekanligini o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.